Salom, qizlar, hozir sizlar bilan mana shu ko'z atrofi uchun мицеллярный suvni test qilib ko'ramiz. Man bunaqa uchta продукт tanladim. Birinchisi bunaqa подводка Seven seriyasidan, вообще zo'r, qaranglar. Qop-qora. Keyingisi bunaqa qalam, ikkitali, oq va серый si. Va mana bunaqa тень qalamli. Qaranglar, buni ham rangini. Diska birinchi buni aralashtirib olamiz. Yaxshilab bitta qilib olamiz. Mana bitta bo'ldi. Endi ватный diska ozgina qilib hamma bu подводка ko'rsanglar водостойкий bo'lgani uchun ketish qiyin. Mana bu полный ketib ko'ringlar. Bu ham yog'i bor, bu мицеллярка ni. O'shanga zo'r ketkazadi. Va ishlab.